Qirg'izistonni toza sovliqlaridan, urg'ochilaridan, qo'chqorlaridan keladigan obunachilarimizga o'ta go'zallaridan ketdi. Assalomu alaykum, kanalimiz ashaddiy obunachilari, chorva qo'y ishqibozlari, akalar, bugun hafta kunlarimizga yakshanba. Xo'p, 19 aprel 2026 yil syomkalarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani, Sharzonchi o'qituvchilar qishlog'i, Tepaqo'rg'on qishlog'idan olib boryapmiz. Erinmasdan oxirigacha ko'rsalaring, xudo xohlasa, mana bunaqa toza narsalar zotga qilib olaman degan aka uka hoji bolaga o'ta go'zallardan arzon bo'lib ketdi, xudo xohlasa. Xo'p, o'qituvchi arzonchi Muzaffar ukamizni xonadonlariga kelganmiz, xudo xohlasa. Muzaffar, Nozir aka, keldingiz. Yangilik a? Xudo xohlasa yangilik. Assalomu alaykum, obunachilar. Xudo xohlasa qo'llab-quvvatlab tursalar, layk bosib, obuna bo'lib turinglar. Qo'yni zo'rlardan kelyapti. Mana shu kanalga chiqaramiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Nozir aka, qo'ylar ko'rsatib. Soni necha, hammaga yetadimi? Soni, Nozir aka, 40 tacha bor, 50 tacha. Yana soni kelyapti orqasi. Boshida gaplashib o'tib ketaylik, bitta ham sotasiz. Sotamiz, Nozir aka. Sotiladi. Bitta olaman desa ham sotamiz. Kelib ko'z bilan ko'rib olishamansa, lakasalar beraverasiz. Lakasalar tashlab beramiz. Shuni boshida gap. Mana qaranglar, dumbar azizlar, qaranglar. O'ta чётко, mana ko'paytiraman deganlarga xudo xohlasa o'ta taniq variantlaridan jonivorlar. Necha oylik, Muzaffar, bular? Nozir aka, bir 3,5 oy, 4 oylik atrofida. 3,5 oy, 4 oylik. Biz ham tepasi bo'lmaganmi? Hashak yo'radi. Hamma narsa deydi. Yem, hashak sinovdan o'tgan. Bemalol, yedirib ichirib ko'rib, yoqsa pulni berishadi. Keyin ko'rsatishaveradi. Bemalol, xudo xohlasa. Buni qaranglar, qo'llarini, yuzlari, oq yuzlaridan, quloqlarini qaranglar, jonivor. Haqiqiy sifatli, ideal. Xo'p, bu yerda nechta urg'ochi, nechta qo'chqorimiz bor? Muzaffar Muzaffar? aka, buni seleksiya qilaman degan obunachilaringizga tavsiya qilaman. Bir dona qo'chqori bor, 9 dona urg'ochi bor, 10 dona bir пачка. 9 dona urg'ochi shu 9 dona yerda. urg'ochi. Gap yo'q. Obunachilar, 9 donasi. Qo'chqor. Bo'ylari где-то necha? Uni ham taxminan bo'lsa ham aytib o'tib ketaylik. Реально qilib o'lchab ham ketaveramiz bu obunachilaringizga. Yo'q bo'lmasa bitta o'lchab qo'yaylik, hammasi teng ekan, bitta o'lchab. Qo'chqorini qaranglar, mashalloh, dumbalaziz ham. Zo'rni qo'shganmiz mana. Mo qarang, yuzini qaranglar. Mana obunachilar, zo'ridan ko'paytiraman deganlarga metr shuni qo'yaylik. Real Mashinaga bo'lsin, Nozirjon aka, to'g'risida. Mana obunachilar, mana ko'ramiz, 70 oshiq ekan, a, bemalol, a. 70 da uraylik, Muzaffar, 70 ga beraverasiz. Hali qilaverasiz Xudo aka. xohlasa, mana obunachilar. Bexijolat. Mana ko'rib turibsizlar. 70 da uraylik, bitta 70 ga mana ketaverar ekan. Toniga e'tibor beramiz. Xo'p, bo'lmasa Muzaffar, bularda yebishtilari xudo xohlasa yaxshi, a? Xolos, hamma yo'q. Xudo xohlasa yaxshi. Bemalol. Mana. Bexijolat. Mana bunaqani so'rayapti turganlaring, mana yaxshilaridan ketdi jonivorni. Xo'p, necha puldan berasiz? Narxi? Nozirjon aka, buni bir joyga olishsin, 4 million 300 dan beraman. 4 million 300 ming so'mdan yetkazib berasiz. Доставка xizmatlari qayerga? Доставка xizmatlari Toshkentgacha 12 ta viloyatga bor, kelishilgan holda. Ha, undan yog'i kelishilgan holda yetkazib berilaveradi, xudo xohlasa. Ikkita, uchta olaman deganga ham yetkazib berasiz, a? Olaman desam yetkazib beramiz. Yetkazib berasiz, xudo xohlasa. Bepul a доставка xizmati. Mutlaqo bepul. Obunachilar hammasini olib qo'ygan yaxshi. Mana. Bo'lmasa Muzaffar, bir kishi dangal yo olishaman deb telefon qilishsa, jo'natib yuboraver desa yoki uyingizga kelishsa, ko'rishsa, qancha xayrini qilib berasiz? Qanchadan? Nozirjon aka, endi mayda chuyda qilmaymiz, 100 mingdan kam bersa, 4 million 200 dan. 4 million 200 ming so'mdan berasiz, a? Beramiz aka. Obunachilar, dangal bunaqalarni bor, ko'ryapsizlar. Eng pasti 4 million 200, 4 million 300 a ketaveradi. Masalan-da, bu qaranglar, sifatli, hammasi sifatli. Sizlarga tavsiya qilaman. Xudo xohlasa 5 milliondan ham bemalol olaveradigan qo'zilar mana. Zotli, uni ustiga sovliq, qo'chqori arzonroq bo'ladi, lekin sovlig'i, urg'ochisi qimmatroq bo'ladi. Sizlarga tavsiya qilaman. Zo'r yerdan mana xudo xohlasa chiroyli qilib beryapmiz. Bemalol ko'rib, yedirib, ichirib, hamma yoq sinovdan o'tkazib, bemalol ko'rib olaveradigan yerda, xudo xohlasa mana. Qo'zilar, yarichlar qaranglar, o'ta chiroyli, oq yuz, quloqlariga e'tibor beramiz. Hamma tomoni kelgan variantidan. Xo'p, bo'lmasam oxirigacha ko'rib turaverasizlar. Bittadan layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysalar, bizda har doim toza narsalar chiqib turadi, ulgurib turasizlar o'zlaring ham. Xo'p, bo'lmasam keyingi partiyalarga o'tamiz. Keyingi partiyamizga ham obunachilar mana o'ta sifatliklaridan, haqiqiy mana so'rayap turgan qo'ylaring xudo xohlasa yetib kelgan. Bosib yuboradigan yerda turgan puldan foyda yo'q. Olib tashlang, ko'paytiring mana zotga. O'ta tiniqlaridan. Bir bog'i bor akalarga, tomorqalari kattaroq akalarga ko'kka qo'yib yuboring. Maza qilib ishonavering. Juda tez ketadi mana. Xo'p, son nechta, Muzaffar? Soni 9 dona, Nozirjon aka, buni. 9 dona. Nechtasi? Sakkizta urg'ochi, bitta qo'chqor buni. Qo'y, hammaga bo'lib berar ekansizda shunda. Obunachilar, hammaga o'zi bo'lingan ekan bu yog'i. Qo'chqor sovliq qilib mana. Haqiqiy mana partiya partiya qilib qo'yibdilar. Xudo xohlasa, mana oladigan odam bosib yuborishi kerak. Xudo xohlasa, hech qancha pul olmaydi, obunachilar. Olib tashlanglar mana. Qo'chqorni ham qidirib yurishmaydi, Nozirjon aka. Qo'chqor ham ichida, xudo xohlasa, Qo'chqor ham bitta ichida. Qo'chqor, qolgani urg'ochi ekan. Quloqlarni qaranglar, jonivorlari. Mana sifati ideal darajada. Xo'p, bular ham o'shalar sherigimi? O'yinni so'raylik endi. Bularda, Nozirjon aka, bular to'ra go'sholik atrof. Ha, bular yirigrog'i. Oldingi ekanda bular, oldilar, a. Xudo xohlasa, oldi ekan bular, xudo xohlasa, Qo'ylarni o'sha bitta o'lchab buyulgi qo'ylardi. Uzoqdan tura olishadi-da. Jonivor. Olib kelchi. Ho, qarang. Qani. Yuzlari ham o'ta chiroyli ekan jonivor. Bo'ylarni ko'ring. Mana eng kattasi salkam 80 mi? 80 ko'radi, xudo xohlasa, bular. Jonivor. Mana. 75. 75 ga beravering, Muzaffar. Nozirjon aka, Abag'i. qo'sha olsin buni 70 ga plyus olsin. 70 ga ham plyusga, gap yo'q. 70 Chunki 80 ga chiqadi. Ha, o'qituvchilarga uncha разница o'zi metr o'ynamdi, endi sizlar ko'rib olishlaring uchun, men qanday qo'ya olyapman deyishlaring uchun qo'yib berishadi, xudo xohlasa. Xo'p, yeb ichishlari yaxshi, Muzaffar? Yeb ichishlari вообще zo'r. Nechi pulga berib yubordik mashina? Mana shu bir pachkasini. Ha, bir pachkasini gapiring, dangal. Bularni Nozirjon aka 4 million 400 dan berishsin. 4 million 400 dan. Ha, доставка sini qilib beraman. Доставка si. Endi buni yirikroq deb endi siz ham bunday deyolmang-da, Muzaffar. Kelishtirib bering. Bo'ldi, 4 million 300 ming olishsin, доставка sini qilib beraman. Yo oldingi narxdan gapiring. Oldingi narx 4, ko'rding, kichkina 4 million. Yo endi bu yirik, to'g'ri, yirikroq ekani, endi siz o'qituvchisiz, masalan. Sizga oz qolsa sotadigan bo'lasizda. Qilsin, xayrli. Ish bitadi, ish bitadi, dangal. Ish bitadi. Kelishgan odam qo'ysiz ketmaydi. Qo'y olaman deb odam telefon qilsin. Ish bitadi, gap yo'q. Xudo xohlasa, obunachilar, mana 4 million 300 ming so'mdan yana xayrini qilib beraman deyaptilar. Hammasini olganga. Bitta ikkita tanlab olganga plyus minuslar nima bo'ldi, Muzaffar, qo'ylarimiz ichida? Endi sizni kanalingizda yangiman, plyus minus yo'q, ketaveradi ana shunday. Tanlab olishga ham ketaveradi. Tanlab olishga ham Tanlab ketaveradi. olishga ham shunaqa ketaveradi. Dangal. Siz Menga telefon qilishmasin keyin Yo'q, bundaqa tanlab deyapti. olishga ham mana shunaqa ketaveradi. Tanlab olish olsin. Obunachilar, videoni qo'yib berasizlar. Agar tanlab olishga bo'ladigan bo'lsa, video isbot bo'lib turadi. Tanlab olishga ham ketaverar ekan. Maza qilib tanlab ham olaverasiz. Xudo xohlasa. Buni ichida o'zi pash tanlaydigani ham yo'q ekan. Hammasi sifatli, ideal darajada. Bir qo'ra bosib yuboradigan yerda. Xo'p, obunachilar, keyingi partiyalarimizga o'zi sifatli, zotli, narxi arzonlaridan, xudo xohlasa. Mana son nechta, Muzaffar? Hop, Nozirjon aka, buni soni 9 dona. 9 dona. 9 ta. 9 dona. Nechta qo'chqor, nechta urg'ochi buni ichida Aka, hozir? buni ham ichida bitta qo'chqori bor. Bitta qo'chqori bor buni ichida ham. Qolgani urg'ochi. Ha, qo'chqorni ushlasada. Ana qo'chqori. Qo'chqorni Bitta qo'chqori bor ekan, mana qaranglar. Jonivor. Hamma yo'g'i kelgan variantidan, xudo xohlasa. Qolgani urg'ochi hammasi. Urg'ochi. Necha oylik variantlari bularni? Bular 3 oylik abadag'isida. 3 oylik u yoq bu yog'idagi variantlari, xudo xohlasa. Yeb ichishlari yaxshi. Yeb ichishlari xolos, muammosi yo'q. Ikkitaga yetsa, ikkitaga olib qo'ying, obunachilar. Ikkitaga yetsa, ikkitaga olib qo'yaverish kerak. Ko'paytirib yurasizlar, xudo xohlasa. Hop. Turgan pulingiz turadi, 10 ni yo'qoladi, undan 10 ni olib tashlab qo'yinglar. Bemalol bunga qarashingiz ham shart emas. Bundan buyoqqa o'tlar chiqib qoldi. Qo'yib yuborsalar, o'zini o'zi qornini to'yg'izib yuraveradigan variant. Necha puldan beramiz? Arzon dedingiz. Bulardimi? Ha. Nozirjonga 3 million 700 dan qilib beraman, доставка si ichida bo'ladi. 3 million 700 ming so'mdan. Emas, unaqa yo'q pul. 3 million 700 ming so'mdan yetkazib berasiz. Hammasini olganga xayri bormi? Hammasini olganga xayrni qilib beraman, Nozirjon aka. Qanchadan o'tib berasiz? Endi Dangal. aytib bersam bo'ladimi? Elimi maydalashmang, Mayli, sizni o'qituvchiga kanalingizda yarashmaydi. yangiman, 100 ming o'tib beraman, 3 million 600 olsin. 3 million 600 ming so'mdan baraka. Доставка sini qilib beraman, Xudo o'ylashmang. xohlasa uyga yetkazib berishadi, ko'rib, yoqsa pulini sanab beraveradi. Yedirib, ichirib ko'rib yuboraveradigan yerdir. Yo'qmasa ham ko'p cho'zmaymiz, keyingi partiyalarga o'taveramiz. Bemalol oxirigacha kuzatib turaverasiz. Menga hammasi qo'chqor bo'lsin deganlarga, obunachilar, qo'chqor ham 5 dona ekan. Mana qaranglar. Ha, sifatlarini qaranglar. O'ta ideal darajada. Dumbar azizlar ham, xudo xohlasa, чётко variantidan. Mana sifat qarang, necha oylik, Muzaffar, qo'chqorchalarimiz? Bular 4 oylik ahbaqlar qo'zg'ar ekan. 4 oylik u yoq bu yog'idagilar, ha, xudo xohlasa, yeb ichishlari yaxshi, xudo xohlasa. Bemalol yedirib, ichirib, ko'rib, ikkita ham sotib yuboraverasizmi? Sotaveramiz, Nozir aka. Ketaveradi. Necha puldan berib yubordik? Beshtasini bir joyga. Bir joyga 4 dan berilsin. To'rtdan demang endi. Sal kelishtirib bering. Oxirgi partiyamiz ekan, ha, bu. Bo'ldi, 150 ming emas, 100 ming o'tib beraman. Mayli. 3 million 900 ming so'mdan berasiz, a? 3 million Hammasini 900. Dangal olaman degan odamga Dangal olaman yetkazib deganga berasiz, a? 3 million 900 dan beraman. Gap Bir joyga yo'q. olishsa. Obunachilar, xudo xohlasa, mana bosib yuboradigan yerdi. Mana haqiqiy sifatlari ham o'ta chiroyli. Maza qilib boqib yurasiz mana. Qo'chqorchalar qarang. Hademasdan xudo xohlasa yiri-yiri bo'lib qoladi. Chunki zoti borda, tez ketadi zoti bor narsa. Muzaffar, yaqinroqqa so'rashsa o'tib beradigan yerdi bormi? Undan ham. O'tib beraman. Hozirgi sizni kanalingizda o'zi yangimanu. Dangal har bittasidan o'tib berasiz. Yana 50 mingdan mayli tashlab beraman. Yana 50 ming so'mdan o'tib 50 berasiz. mingdan yana o'tib beraman. Hech gap yo'q. Obunachilar, mana 850 dan bo'ladi. 3 million 850 ming so'mdan доставка qilib uylarga yetkazib berishadi, yedirib ichirib yoqsa pulni berishaveradi. Bemalol. Xo'p, yo'qmasam bu so'nggi partiyamiz, a? So'nggi partiya, Nozirjon aka. Mana, obunachilar, Agar hammasini qaranglar. bir joyga olishsa, Nozirjon aka, yana 50 ming o'tib beraman. 3 million 800 dan ketaveradi. 3 million 800 dan. 800 dan ketaveradi. Nechta o'z soni, Muzaffar? Beshta soni. Yo'q, общий chiqarganmiz. Nechta hamma 40 partiya? tacha bor, Nozirjon aka. 40 tacha. Agar hammasini so'rab qolsa-chi? Yana bitta o'tib yerga. beraman. O'tib berasiz. Har bittasidan Har bittasidan ayirib yana o'tib beraman. Qanchadan o'tib berasiz agar hammasini dangal Hammasini so'rasa? olaman deysizmi? Nozirjon aka, bittasi bonusga ketaveradi agar hammasini bitta olishsa. Bittasi bonusga berib Bittasi yuborasiz. bonusga ketaveradi agar hammasini bitta tortishsa. Gap yo'q. Obunachilar сразу aloqaga chiqib boraveradigan yerda, xudo xohlasa. Xo'p, yo'qmasam videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammalarning chorvalarga Alloh baraka bersin. Mana shunaqa sifatli toza qo'ylar hammangizda 100 bosh, 200 boshdan bo'lib ketaversin. Bizni kuzatishda davom etinglar. Biz sizlarga chiqarishda davom etamiz.